Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Xudo xolasa bugun Samarqand viloyatida sizlarga yana bitta teplitsamizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Xabaringlar bor, Samarqandda juda ko'plab teplitsalar qurib berdik. Hammasiga o'tib, ko'rib, ko'rsatishga vaqt bo'lmayapti. Hozir mana bu yerda ko'rib turgan teplitsalar eni 8 metr, uzunligi 47 metr, 3ta teplitsa tushgan. Hozir sizlarga ichkariga kirib ham bir qator ko'rsatamiz. Ikkinchi teplitsani ichiga kirib ko'rsatamiz. Bu ham mana ko'rib turganingizlardek 2 sloyli tip. Mana ko'rib turibsizlar, bu 3ta teplitsaning ichiga bolgariskiy ko'chatlar ekilgan. Bu yerdan xudo xolasa sizlarga keyinchalik yana videolar chiqarishda harakat qilamiz. Yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchimiz, juda ko'pchilik ko'radida o'zini fikrini kommentariyalarda qoldirmaydi. Albatta o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Like bosishni ham unutmanglar. Keyin bir narsani O'zgro jamoasi bilan niyat qilib hozir harakatdamiz. Imkon qadar nafaqat teplitsani, agro yo'nalishlarini ham sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Sizlarga agro yo'nalishdan qaysi sohasi qiziq? Kimdir qovun tarvuz yetishtirishga qiziqadi, kimdir bog'dorchilikka qiziqadi, kimdir qulupnoyga, har xil o'simliklarga qiziqadi. Agar sizlarga qaysi biri qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldirsanglar, biz shu sohaning mutaxassislaridan topib video olishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizlar, hozir bu issiqxonada Ferrari F1 Sakata firmasini Ferrari F1 bolgariskiylari ekilgan. Xudo xolasa bu yerga ham yaxshi daromadlar olishsin, xirmoniga baraka bersin Xudoyim. Kuchli mutaxassis agronom akamiz bor, shu aka bilan maslahatlashib birgalikda qilyapmiz deyapti. Agarda sizlarning viloyatingizlarda ham shunaqa kuchli mutaxassislar bo'ladigan bo'lsa yoki o'zingiz shu sohani mutaxassisi bo'lsangiz, murojaat qiling. Albatta siz bilan video qilib, ommaga ilmingizni yetkazadigan bo'lsak, sizga ham bizga ham savobi albatta yetadi. Shunaqa qulay issiqxonalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizlarga ham shunday issiqxonalar qurib beramiz. Ko'ryapsizlar, ikkinchi qavati tepagacha to'planadi. Xohlagan paytingizda tushirasiz, xohlagan paytingizda ochasiz. Yonboshlarida ham shunday qulayliklar bor. Ichkarida klimatni boshqarish juda ham qulay bo'ladi. Shunday qulay issiqxonalar bilan O'zgro jamoasi sizlarni ta'minlashga doim tayyor. Rahmat, sog' bo'linglar.